Mana bu tasvirlar ijtimoiy tarmoqqa joylanib, ko'plab yurtdoshlarimizning e'tiroziga, noroziligiga sabab bo'ldi. Yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzgan haydovchining xatti-harakatlarini oqlab bo'lmaydi albatta. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan surishtiruv ishlari olib borildi. Aniqlanishicha, 2003-yilda tug'ilgan Malham ismli shaxs Mirzo Ulug'bek tumanida 2 nafar do'sti bilan huquqbuzarlikni sodir etgan. 220 da o'rtog'im bilan Gentra ismli avtomobil oq rangida drift qilganmiz. O'sha video olgan sababimiz o'zimiz uchun olganimiz internet ana qil tarqalib ketgan. Bittasi olgan, o'tkazib berganman, o'rtog'im o'tkazib berishgan. Endi shu qo'lma-qo'l ketib kanalga tarqalib chiqib ketgan. Nimaqa bo'lishini bilmadim. Huzurimni so'rayman. Malhamning so'zlariga ko'ra, u maktab o'quvchisi. Unda hatto haydovchilik guvohnomasi ham yo'q. Hali maktabni ham tugatmagan, yo'l harakati qoidalaridan bexabar bo'lgan go'dakka avtomobil kalitini ishonib topshirgan shaxsni ham oqlab bo'lmaydi. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarligi to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalariga asosan Malham ismli shaxs javobgarlikka tortilgan.